Bularni qaranglar, qizlar, безрукавка larimizni uzungina variantlari hamma joyda 280, 250 mingdan sotiladigan variant model bularimiz, o'zinglar ham bilasizlar. O'zimizni do'konimizda ham 250 ming so'mdan sotilayotgan edi. Lekin sizlar yaqinlaringlarga jo'natib, layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsanglar, просто так aktivlik uchun, qizlarjonlar, sizlar zo'r aktiv bo'lib beringlar deb скидка qilib yuboryapmiz. Ya'ni narxlarini attiga 149 ming so'mdan qo'yib yubordik. Bu yoqda variantlar juda ham ko'p. O'zim shunaqa bog'li variantini kiyib oldim, qizlar. Xohlasanglar, bog'siz variantlaridan bor, qaranglar. Выбор lar ko'p deyapman-ku. Kiyganinglarda shunaqa chiroyli turadi hammasi mana. Uzungina, issiqqina. Belinglar bilan, orqanglar bilan o'rab oladi-da, sovqotmaysizlar. Hozirgi kunda juda ham zo'r variant bularimiz. Mana bu rangi ham shunaqa yoqdi, qizlar. Mana buni chiroyliligini qaranglar, rangini, яркий ligini ko'rasizlar. Bog'lari ham bor ekan buni misali ham. Xullas, mana boshidan oxirigacha nimchalarimiz faqat. Безрукавка larimiz faqat, kurtkalar emas. 149 ming so'mda.